Assalomu alaykum. Football Time kanaliga xush kelibsiz. O'zbek va jahon futboliga oid eng so'nggi va qiziqarli ma'lumotlarni aynan siz Football Time kanalida topishingiz mumkin. Buning uchun esa bizning kanalga a'zo bo'ling va like tugmasini bosishni unutmang. Ufa safarda Spartakni yirik hisobda mag'lub etdi. Urunov jamoasiga yordam bera oladimi? Rossiya Premier Ligasi 26-chi turidan o'rin olgan Spartak va Ufa uchrashuvi o'z nihoyasiga yetdi. Unda mehmonlar 3-0 hisobida g'alaba qozondi. Ufaliklar safida Vladislav Kamilov dubl qayd etgan bo'lsa, Filip Mrzlyak hisob yirik ko'rinishga kelishga sabab bo'ldi. 79-chi daqiqada moskvaliklar futbolchisi Samuel Jiga qizil kartochka olib, maydonni erta tark etdi. Ma'lumot uchun, Oson Urunov ushbu bahsni jarohat tufayli o'tkazib yubordi. Shu tariqa Ufa ochkolar sonini 20 taga yetkazib oldi va 14-chi o'ringa ko'tarildi. 40 ta ochko jamg'argan Spartak 2-chi pog'onaga chiqib olish imkoniyatini qo'ldan boy berdi. Klopp yengilmas futbolchi paydo bo'ldi. Liverpool bosh murabbiyi Jurgen Klopp jamoa himoyachisi Nathaniel Phillipsni maqtamoqda. 24 yoshli futbolchi joriy mavsumda Liverpoolliklar tarkibida barcha turnirlarda 15 ta uchrashuvda qatnashdi. Kam o'ynaganiga qaramay, o'zining boshqalardan ustun tomonini namoyish eta oldi. Phillipsning ishlari yurishib ketadi va uning o'tmishini inobatga olgan holda hozirgi faoliyati ajoyib tarzda kechmoqda. U hozir Liverpool safida Angliya Premier Ligasi, Yevropa Chempionlar Ligasida o'ynamoqda. Nathaniel duellarda, uchrashuvlarda g'alaba qozonmoqda. Uning 2-chi qavatdagi kurashlardagi g'alabalari statistikasi Premier Liga tarixida eng yaxshi ko'rsatkich bo'lsa, ajab emas. Uni havodagi kurashda yengib bo'lmaydi, dedi Klopp. Nathaniel Phillips Liverpool tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. U faoliyati davomida 2 marta Bundesliga vakili Stuttgart jamoasiga ijaraga berilgan edi. Hozirda Kloppning ishongan futbolchilari qatoriga qo'shildi. 21-chi asrda eng ko'p maydondan chetlatilgan futbolchi kim? Quyida e'tiboringizga asrimiz davomida hakamlar tomonidan eng ko'p jazolangan futbolchilar ro'yxatini havola etamiz. Real Madrid himoyachisi Ramos. Real himoyachisi Ramos 715 o'yinda 26 marta. Thiago Motta 498 o'yinda 16 marta. Mehes 549 o'yinda 16 marta. Rul 272 o'yinda 15 marta. Juan Chep 393 o'yinda 15 marta. Rodriguez 455 o'yinda 15 marta. Muntari 392 o'yinda 14 marta. Marchena 427 o'yinda 14 marta. Lopo 445 o'yinda 14 marta va Pinzi 447 o'yinda 14 marta hakamlar tomonidan o'yindan chetlatilgan. Biz sizga taqdim etgan ma'lumotlar 21 asrning 5 ta ligasida eng ko'p marta hakamlar tomonidan o'yindan chetlatilgan futbolchilar ro'yxati edi. Gvardiolani qo'rqitgan futbolchi kim? Manchester City bosh murabbiyi Josep Gvardiola UEFA Chempionlar Ligasining chorak finali javob uchrashuvida Dortmundda Borussiyaga qarshi o'tkazilgan uchrashuvda raqibning 17 yoshli yarim himoyachisi Jude Bellinghamning o'yinidan hayratga tushganini yashirmadi. Jude Bellingham manchesterliklar darvozasini ishg'ol qilib, ko'hna qit'aning eng nufuzli musobaqasining play-off bosqichida gol urgan eng yosh futbolchiga aylandi. Bellingham 17 yoshmi? Balki u hammani aldayotgandir deb hazillashdi Josep Gvardiola. Jude yoshiga nisbatan juda zo'r o'ynayapti. Fantastik o'yinchi ekan. Meni hayratga solgan u markaziy himoyachilardan to'p kelmaganda pas oshirishni talab qilib ularga baqira boshlagani bo'ldi. 17 yoshli futbolchi uchun bu juda katta narsa. Borussiya murabbiyi Jude mashg'ulotlarda ham o'zini shunday tutishini aytdi. Mazkur uchrashuvda Gvardiola shogirdlari 2-1 hisobida g'alaba qozonib, yarim finalga yo'llanma oldi. Bellingham Chempionlar Ligasidan tashqari Bundesligada ham yaxshi o'ynamoqda. U 24 ta uchrashuvda maydonga tushib, bitta gol urishga erishdi. Ruh safardan bir ochko bilan qaytdi. Abduxoliqov Ukraina Premier Ligasi 22-chi turi doirasida o'tkazilgan Ingolets Ruh bahsi o'z yakuniga yetdi. Unda tomonlar 0-0 hisobidagi durangni qayd etdi. Birinchi taymda Lvovliklar futbolchisi Yuriy Klimchuk penaltidan foydalana olmadi. Bobur Abduxoliqov esa zaxirada qoldirildi. Ushbu bellashuvdan so'ng Ruh hisobidagi ochkolar soni 17 taga yetib, so'nggi o'rinda qoladigan bo'ldi. 19 yoshli futbolchining dubli Manchester Unitedga g'alaba keltirdi. Angliya Premier Ligasi 32-chi turdan o'rin olgan Manchester United va Burnley uchrashuvi o'z yakuniga yetdi. Unda maydon egalari 3-1 hisobida g'alaba qozondi.
Hisob 48-daqiqada Mason Greenwood tomonidan ochildi. Uning golga mehmonlar 114 sekund ichida javob qaytardi. Keyinchalik Greenwoodning o'zi dublni rasmiylashtirib, jamoasini hisobda oldinga olib chiqqan bo'lsa, qo'shimcha daqiqalarda Cavani o'yinga yakuniy nuqtani qo'ydi. Shu tariqa Mankunianliklar hisobidagi ochkolar sonini 66 ga yetkazib oldi va Manchester City bilan oradagi farqni 8 ochkoga qisqartirdi. Mehmonda hisobni boy bergan Burnley jamoasi hisobida 33 ochko mavjud. Denis Ivankov: bu ketishda o'zbek futbolida falokat yuz beradi. Sports.uz: O'zbekiston milliy terma jamoasi murabbiylar shtabida faoliyat olib borayotgan Denis Ivankov bilan intervyu tashkillashtirildi. Ushbu suhbat davomida qahramonimiz Paxtakor jamoasidan nega ketgani va hozirgi o'zbek futbolidagi eng katta muammolar haqida fikr bildirdi. Hozir jim turmasligimiz kerak. Hozir mehnat qilishimiz shart. Sababi bizning futbolda muammo mavjud. Qanday tushuntirsam ekan? Biror bir inson saraton kasalligi bilan og'rib qolsa, uni ko'p holatlarda kech payqaydi. O'z vaqtida muammo bartaraf etilmagan uchun olamdan o'tadi. Agar uni o'z vaqtida davolash boshlanganda, bemalol qutqarib qolish mumkin edi. Hatto bir muncha vaqt o'tgandan keyin sog'aygan bemor kasallik haqida unutib ham yuboradi. Bizda ham shu voqeaning analogi sodir bo'lmoqda. Agar yaxshi tayyorgarlik ko'rib borsang, muammoga duch kelmaysan. Achinarlisi shundaki, bizda kuchli darvozabonlar kam. Hozir bu omil ko'zga tashlanmasligi mumkin, lekin vaqt o'tib bu fojiaga aylanib ketadi. Bilasizmi, men hatto jahon chempionatiga chiqa olmaslik haqida o'ylashni ham istamayman. Men bunday yo'lga yo'l olmoqchiman. Buni barcha istaydi. Oddiy insonlardan tortib, jurnalistlargacha hamma buni istamoqda. Butun umr qora mehnat evaziga kun ko'rayotgan chekka qishloqdagi vatandoshlarimiz ham buni xohlaydi. Hech bo'lmaganda ularning ko'zlarida quvonchi uchun bu ishni uddalashar. Birinchi navbatda mamlakatimizdagi futbol ravnaqi uchun harakat qilishar. Eng muhimi birgalikda maqsad sari harakat qilish kerak. Sulcher: biz Ferguson davrida yashayapmiz. Manchester United bosh murabbiyi Ole Gunnar Sulcher Daily Mail nashriga bergan intervyusida Sir Alex Ferguson davriga qaytishning iloji yo'qligini aytdi. Biz Sir Alex Ferguson davrida yashayapmiz. U ketgandan buyon klubda transformatsiya bo'lmoqda. Uning davridan da yaxshiroq bo'lmaydi. U boss edi. Uning o'rnini bosishning iloji yo'q. Biroq rivojlanyapmiz. Qadam va qadam bunga harakat qilyapmiz. Agarda bu yaxshi davom etsa, biz ham sovrinlarga ega chiqamiz. Liga titulini qo'lga kiritamiz. Bu bizning ambitsiyamiz. Nima haqida gapirayotganini bilib turibsiz. Siz asta-sekinlik bilan rivojlanasiz. Hayot shunday. O'tgan mavsumda 10-chi o'rinni oldik. Ayni damda 2-chi o'rindamiz. Yuqorilash bor, ammo bu nuqta emas. Nuqta liga tituli, dedi Sulcher. Polsha: Yaxshiboyevning jamoasi chempionlikka yaqin keldi. Bugun Polsha ekstra klassida 25-chi tur o'yinlari davom ettirildi. Jasur Yaxshiboyev faoliyat olib boradigan liga klubi o'z maydonida Krakoviyani qabul qildi va 0-0 hisobida durang o'ynadi. Ham yurtimiz zaxirada qoldi. Mazkur natijadan so'ng Varshavaliklar hisobidagi ochkolar soni 53 daga yetdi va jamoa chempionat yakuniga 5 tur qolganda eng ta'qibchisi Pogonni 6 ochkoga ortda qoldirgan holda peshqadamlik qilmoqda. Liga va Krakoviya 0-0.